Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve la akibatu lil muttakin. Esselatu ve selamu ala seyyidina Muhammedi ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Bana 63 ders siz bilen Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in hayatı da billa yaşayan bulduk. Bana inşallah bugün dersimle hayalarken biz Şunu gerek ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in hayatları, siyretleri bu yapırılıp koyuladığın bir ders, eşit koyuladığın bir mavize, ya ki bir tinglap koyuladığın bir hikaye kıssamaz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in siyretleri sizden bizge ibret, namuna. لَقَبْ كَانَ لَكُمْ ف۪ي رَسُولِ اللّٰهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٍ مَرْحَمَةٍ قُلُ اللّٰهِ Tahkik, Allah'ta ve kıyamet gibi iman keltirgen, ve Allah'ını köp zikir kıyan kişiler için Resulullah'ın hayatı da o kişinin siyreti de ibret namuna var. Kur'an Allah Teala'nın insanlarını hayatlarını yaşadığı kişiler için bir menhec buladıyan olsa, kullanma buladıyan olsa, dastur olsa Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem özünün bana şu hayatı da şu Kur'an'ını tatbiki kendi buluşuyla kürsatı verdi. Ötken dersimizde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in vefatını suhbet kıyken bulduk. Ve bu şimdi bir musibet buldu ki bu musibet geçen başka bir musibet yok. Çünkü Resulullah'ın vefatı bilen sama vahiyse tohtap kaldı. Allah Teala'nın emirlerini bize örgüt tutturken zat dünyadan ahiretke sefer kıldı. Müslümanlar gibi musibet yetti. Hatta kibar sahabeler hem nime kılıçını bilişmezden hayran buluştu. Bu musibetli haber bütün Medine'ye tarkadı. Birinci bölüm özüge kegenler bu ansarlar buluştu. Ular Banu Sa'ide ayvanı da, Banu Sa'ide sakifası da neme iş kılıçını, maslahat kılıçı için yığılıştı. Hala hem Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ayşe anamızın üyeleri de hala hem dafın kılıngeni yok. Resulullah'tan ki neme iş kılıçlık gerek. Ansarlar bana şu nesana hal kılıçlık yığılıştı. Ansarlardan iki kişi, Uvayn ibn Sa'ide ve Ma'in ibn Adi radıyallahu anhular ansarlar yığılgan joyini tark qilib muhacirlar tomonga qarab yürüp borishdi. Çünkü ansarlar muhacirlardan tashqari özlaricha bir halifani saylab olishmasin, muhacirlar ham bu narsada qatnashsin degan ma'noda muhacirlarga mana shu yig'ilishlik haqida xabar bergani shoshilishdi. Ansarlar asr namozidan keyin Peygamberimiz vefat kıyan günü asr namazından keyin Banu Sa'ide ayvanında yığılıştı. Bu haber Ebu Bekir'e hem yetip gelene de şu payette özünün yanında bugün Ömer ibn Hattab ve Ebu Ubayde radıyallahu anh humalarını yitalar Ansarlar tamamen yıkarak ana şu Banu Sa'ide ayvanı yıkarak vardı. Yolda keletkeni de bu üçüyle muhacir Uvaym ve Ma'in radıyallahu anh humalarını çıratıp alıştı yolda. Uvaym ibn Sa'ide hakkında Peygamberimiz şunu dedi gelene de. Mana fihi rijalun yuhibbuna yatataharu yani şu Quba masjidida özlerini yani onda poklikni sevadigan kişiler bordir degan oyat nozil bo'lganida payg'ambarimiz aytgan edilar. Uvayn ibn Sa'ide ana shu kishilardan degan edi. Ma'in ibn Adi esa Rasululloh vafot qilganida odamlar qani edi ya Rasululloh sizdan buni vafot etganimizda qani edi siz vafotingizni ko'rmaganimizda deyishgan edi. Ma'in ibn Adi esa aytgan edi. Men esa Nabi sallallohu alayhi vasallamdan ko'ra avvalroq vafot etishni xohlamayman. Chunki u zotni tirikligida qanday tasdiqlagan bo'lsam, vafot etganimda ham shunday tasdiqlashni xohlayman degan edi. Shunday bir ulug' insonlar edi. Bu ikki kishi o'zi ansor bo'lishiga qaramasdan, ansorlarni qilayotgan ishiga teskari bo'lsa ham, o'zlari to'g'ri deb bilgan narsani qilishyapti. Muhojirlarga xabar bergani kelyapti. Bu kishilarni tamomiy qalbini pokiz ekanligini bir dalil edi. Abu Bakr, Abu Ubayda ve Umar ibn Hattoblar kelarkan bu ikki ansor yo'lda uchrashib, ularga sizlar muhojirlarsiz. Nabi sallallohu alayhi vasallamning vazirlari sizlar. Bu ishda, ya'ni payg'ambarimizdan keyin boshliq tayinlashlikda yolg'iz o'zlaringiz qaror qabul qilinglar. Ansorlarning so'ziga quloq solmanglar dedi. Ya'ni hech kimga parvo qilmasdan o'zingizlar tayinlanglar xalifani dedi. Abu Bakr Siddiq yo'q dedi. Biz ansor birodarlarimiz bilan uchrashamiz. Toki sözümüz bir joydan chiqsin dedi.
dedi de ansarlar yığılgan joyga bu 5 ila kishi endi birgalashib borishdi. Bu vaqtda ansarlarning sayyidi Sa'd ibn Ubada roziyallohu anhu o'zini qavmdoshlariga, ansarlarga xutba qilayotgan edi. U kishi shunday deyotgan edi. Ey ansarlar jamoasi, sizlar boshqalardan ko'ra dinga avvalroq keldinglar. Sizlarning islomda fazilatingiz bor. Bu narsa boshqa biron bir arab qabilasida yo'q. Albatta, Nabiy sallallohu alayhi vasallam o'zining qavmini ichida o'z qavmini Allohning diniga da'vat qilib, butlarni tark qilishlikka bir necha yillar chaqirib yashadi. U zotga qavmining ozgina kishilarigina iymon keltirishdi. U kishilar, ya'ni Makkada payg'ambarimizga iymon keltirgan ozgina muhojirlar Rasulullohni himoya qilishga, u zotning dinini aziz qilishga, o'zlarining boshlariga tushgan musibatni daf qilishga qodir bo'lmadilar. Shunda Alloh sizlarga fazl ko'rsatib, karomatni sizlar tarafingizga yurishini xohladi. Sizlarni bu ne'mat bilan xos qildi. O'ziga va nabisiga bo'lgan iymon bilan Rasulullohni va ashoblariga bo'lgan himoya bilan rizqlantirdi. Rasulullohga bo'lgan himoya bilan, Rasulullohning sahobalariga bo'lgan himoya bilan sizlarni rizqlantirdi. To arablar Allohning dinini xohlab yoki majbur bo'lgan hollarida dinga kelmagunlaricha Alloh dinining dushmanlariga adovatingiz qattiqroq bo'ldi. Alloh sizlarning qilichlaringiz sababli arablarni payg'ambarning diniga kirgizdi. Hamda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam sizlardan rozi bo'lgan holda vafot etdi. Bas, bu ishda xalifa saylashildi. Sizlar boshqalarga parvo qilmay o'zlaringiz qaror qabul qilinglar. Chunki bu ishni hal qilish faqat sizlarning haqlaringizdir. Umar ibn Xattob roziyallohu anhu aytadi. Sa'd gapirayotganda unga aytadigan so'zlarimni tayyorlab turgan edim. Sa'd so'zini tugatganidan keyin o'rnimdan turmoqchi bo'ldim, Abu Bakr meni to'xtatib qoldi. Kutib turing dedi. So'ngra o'zi turdi. Abu Bakr turib, "Ey odamlar," dedi, ansorlar ichida turar ekan. "Ey odamlar, biz muhojirlarmiz. Islomga birinchi bo'lib kirganmiz. Hasab jihatidan eng karamlisimiz. Makonat jihatidan insonlarning afzalimiz. Rasulullohga ham eng yaqin bizmiz. Sizlardan avval iymon keltirdik. Qur'oni Karimda ham sizlardan avval zikr qilindik. Chunki Alloh taol Qur'onda "Was-sabiqunal avvaluna minal muhajirin val ansor" deb zikr qilgan. Ya'ni muhojir va ansorlarning birinchi peshqadamlari va ularga chiroyli amallar bilan erishgan zotlar Alloh ulardan rozi bo'ldi. Ansorlar degan so'zdan avval muhojirlar degan so'zni zikr qildi. Bizni Alloh sizlardan avval zikr qilgan dedi. Biz muhojirlarmiz. Sizlar esa ansorsizlar. Sizlar bizning dindagi birodarimizsiz. Faydagi sheriklarimizsiz. Dushmanlarga qarshi bo'lgan jangda bizga yordamchisiz. Taqiq xayrli ish qildingiz. Alloh sizlardan rozi bo'lsin. Bizlar amirmiz, sizlar vazirsiz. Arablar faqatgina Qurayshdan bo'lgan kishilarga itoat etadilar. Alloh taolo muhojir birodarlarga bergan narsani talashmaylar. Umar ibn Xattob aytadi. Nima demoqchi bo'lsam deydi. Qanday so'zni aytishlikka tayyorlab qo'ygan bo'lsam, birortasini qoldirmasdan Abu Bakr hammasini aytib o'tdi dedi. So'ngra Abu Bakr so'zining oxirida albatta men sizlarga bu ikki kishidan birini tanlab olishingizni taklif qilaman dedi. Ya'ni o'zlariga boshliq qilib, mana bu ikki kishidan bittasini tanlanglar dedi-da, bitta qo'li bilan Abu Ubayda roziyallohu anhuni, ikkinchisini bilan Umar ibn Xattob ushladi. Umar ibn Xattob aytadi, Abu Bakrda aytgan hamma gapidan rozi bo'ldi, faqat mana shunisiga rozi bo'lmadim dedi. Axir oralarida Abu Bakr Siddiq bo'lgan qavmga qanday qilib men boshliq bo'laman dedi. Sa'd ibn Ubada roziyallohu anhu kasalida. Gapirayotganda bemor edi, betob edi. Gapini tugatgandan keyin kiyimiga o'ranib bir chekiga borib o'tirib olgan edi. Abu Bakr bu xutbasidan keyin ansorlar jim qolishdi. Chunki Sa'd ibn Ubada turib bu ish, ya'ni boshliq tayinlashlik ansorlarning haqida turibdi.
Abu Bakr Siddiq çıkıp durup, muhacirlerde hak edildi. Şimdi Habbab ibn Muzir turdu da ansarlardan bu kişi. Turup etti ki, sizlerden bitti emir boladı onda, bizden bitti emir boladı. Sizlerden bitti emir, bizden bitti emir dedi. Hamma özünü fikrini aytib g'alavo ko'tarilib ketdi. Ovozlar ko'tarildi. Yana nima qilishni bilishmasdan hayron qolishdi. Shunda Umar ibn Xattob roziyallohu anhu turdi. Umar roziyallohu anhu turib aytdi: "Ey odamlar, bu kishi Abu Bakr Siddiq dedi. Nabiy sallallohu alayhi vasallamning g'orda birga o'tirgan sohibi. U kishi haqida Alloh Qur'onda oyatlar nozil qilgan. Hamda Rasululloh sizlarga imom bo'lishiga faqat Abu Bakrga rozi bo'lgan" dedi. Qanday qilib sizlardan biror kishi Abu Bakrga imom bo'lishini xohlaydi dedi. Hech kim turmadi. Chunki Umar ibn Xattob roziyallohu anhu imomga o'tganda payg'ambarimiz Alloh va Rasuli va mu'minlar bu narsani xohlamaydilar deb 3 marta takrorlagan edi. Hech kim turmaganidan keyin Umar ibn Xattob: "Ey Abu Bakr" dedi. "Qo'lingizni uzating" dedi. Abu Bakr qo'lini uzatdi. Hali Umar ibn Xattob qo'lini ushlab bayat berguniga qadar ansonlardan bo'lgan Bashir ibn Sa'd roziyallohu anhu irg'ib turdi-da birinchi bo'lib Abu Bakrga bayat berdi. Abu Bakr xalifa. Orqasidan Umar ibn Xattob bayat berdi va ansonlarning qolganlari ham turib, shuni bir tiqinish izdihom bilan shuni bir bayat berish boshlandiki, bir chekada o'tirgan Sa'd ibn Ubodani tepalab yuborishga yaqin bo'lishdi. Demak, bu mushkila mana shunga nihoya topdi. Bu ish dushanba kuni bo'lgan edi. Dushanba kuni asrdan keyingi vaqtda. Nabiy sallallohu alayhi vasallam hali ham Oysha onamizning hujralarida edi, hali ham dafn qilingan emas. Ertasi kuni, seshanba kuni peshinda odamlar namozga jamlanar ekan, Abu Bakr minbarga chiqib gapirmoqchi bo'ldi. Shunda minbarga Umar ibn Xattob chiqdi-da, kutib turing dedi Abu Bakr. So'ngra Umar minbarga chiqib shunday dedi: "Men kecha kuni aytgan so'zlarim bu shaytonning adashtirishidan" dedi. Ya'ni Rasululloh o'lmagan, Rasululloh qaytib keladi deb boyagi alamda, musibatda qattiqligini aytgan so'zlarini aytyapti. "Kechagi men aytgan so'zlarim bu shaytonning adashtirishidan. Albatta shuro ahli nabiyingizni g'orda hamrohi bo'lgan bu kishiga bayat berishlikka ittifoq qilishdi" dedi. Ya'ni Abu Bakrga bayat berildi. Turib Abu Bakrga bayat beringlar dedi. Va qolgan musulmonlar ham kecha ansonlardan tashqari hali bayat bermagan boshqa musulmonlar ham bir chekadan kelib Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu ga bayat berishdi. Shunday qilib Abu Bakr Siddiq musulmonlarga Rasulullohning xalifasi bo'ldi. So'ngra Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu minbarga ko'tarildi. Allohga ham payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga salovatlar aytdi. So'ngra aytdi: "Ammo ba'd. Ey odamlar, albatta men sizlarga boshliq qilib tayinlandim. Vaholanki men sizlarning eng afzalingiz emasman." Bu kamoli Abu Bakr roziyallohu anhuning kamtarligidan edi. Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu eng afzal inson ekanligi payg'ambarlardan keyin payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning hadislari bilan isbotini topgan edi. Payg'ambarimiz aytgandilar: "Anbiyolardan keyin yerni bosgan eng afzal kishi bu Abu Bakr" deb aytgan edi. Alloh taolo osmonni yerni yaratgan kundan boshlab yer yuzini odamlar tepalar ekan kelib payg'ambarlardan keyingi o'rinda turgan eng afzal inson Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu edi. Abu Bakr hukmdagi o'zining manhajini, dasturini bayon qildi. "Agar men to'g'ri ish qilsam, bas menga yordam beringlar. Agar xato qilsam, bas meni to'g'rilab qo'yinglar. Chunki rostgo'ylik omonatdir. Yolg'on esa xiyonatdir. Ya'ni hech qachon sizlarni aldamayman, sizlarga yolg'on gapirmayman, ma'lumotlarni o'zgartirib taqdim qilmayman. Birodarlar, rostgo'ylik omonat. Odamlarning ustida rahbar bo'lgan odamlar, odamlarning mulkida omonatdor bo'lgan odamlar xotirjam bo'lsin. Qiyomat kunida ularga qo'yilgan omonat so'raladi. Rozg'o'ylik bilan bo'ladigan bo'lsa Alloh taolaning barakati keladi. Adolat bo'lgan joyda barakat bo'ladi, farovonlik bo'ladi. Chunki rozg'o'ylik omonatdir.
Yolg'on esa xiyonatdir. Davom etib Abu Bakr shunday dedi. Toki sizlarning orangizdagi zaif kishi, agar boshqa birovda haqqi bo'lsa, meni oldimda bu kishi kuchlidir, toki uni haqqini olib beraman. Sizlardan qaysi bir kishi kuchli bo'lsa, lekin nohaq bo'lsa, meni oldimda u zaifdir, toki boshqalarni undagi haqqini olib beraman. Qaysi bir qavm Alloh yo'lidagi kurashni tark qilar ekan, Alloh ularni xorlik bilan jazolaydi. Qaysi bir qavmda fahsh yoyilar ekan, Alloh ularga balolarni yog'diradi. Ustingizda Allohga itoat qilgan narsamda menga itoat qilinglar. Alloh va rasuliga osiy bo'lgan o'rinda menga itoat qilmanglar. Namozlaringizga turinglar, yarhamukumulloh dedi. Mana shu qisqagina xutbasida Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu qanday hukm yurgizishligini, o'zini hukmdagi dasturini musulmonlarga bayon qildi. Bu 11-hijriy yil Robiul avvalning 13-chi seshanba kuni bo'ldi bu ish. Payg'ambarimiz vafot qilganining 2-chi kuni. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning oilasi, ahli u zotni dafn qilmoqchi bo'lishdi. Ali ibn Abi Talib, Abbos ibn Abdul Muttolib, Fadl va Qusum ibn Abbos, Usoma ibn Zayd va payg'ambarimizning mavlosi Shaqron roziyallohu anhumlar u zotni yuvishlik uchun kelishdi. Ahli Badrdan bo'lgan bir kishi, Avs ibn Huvli roziyallohu anhu Rasulullohni yuvmoqchi ekanligi haqida xabar topib, shoshilib keldida kirishga izn so'radi. Chaqirganida Ali roziyallohu anhu chiqdi. Oxirgi marta payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ko'rishimni shu yerda ko'rsa. Payg'ambarimiz faqat o'zini xonadoni, o'zini ahli yuvadi. Shunda "Ey Ali" dedi. "Allohning nomini o'rta qo'yib so'rayman. Rasulullohga bo'lgan muhabbatni, u zotga bo'lgan suhbatimizni hurmatini o'rta qo'yib so'rayman. U zotni sizlar bilan birga yuvishimga ruxsat bering." Ali roziyallohu anhu ruxsat berdi. U kishi ham keldi. Ular payg'ambarimizni yuvmoqchi bo'lishdi, lekin nima qilishlikka hayron bo'lishdi. Sababi hamma qatori yechintirib yuvantiramizmi yoki odamlarga xilof qilib odatiga kiyimini yuvamizmi? Bu kishilar nima qilishligini bilmasdan turganlarida birdaniga hammasi yengil uyquga ketdi, mudroq bosdi. Va hovli tomonidan Rasulullohni kiyimlarida yuvinglar, ya'ni kiyimida qoldirib yuvinglar degan ovoz eshitdi. O'zlariga kelib turib, eshitdinglarmi, eshitdinglarmi deydi. Bu Alloh tomonidan ularga berilgan bir ishora edi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni kiyimlarida turgizib yuvintirishdi. Nabi sallallohu alayhi vasallamni muborak jasadlarini Ali roziyallohu anhu olib ko'fragiga suyab turdi. Fazl va Qusum roziyallohu anhumolar yordam berishdi. Usoma va Shaqron suv qurib berib turdi. Abbos ibn Abdul Muttolib roziyallohu anhu payg'ambarimizni yuvdi. Shunday qilib payg'ambarimiz yuvildi va 3 oq savob bilan kafanlandi. Endi dafn qilish kerak. Qayerga dafn qilishadi? Masjidga dafn qilishadimi? Oysha onamizning hujrasiga dafn qilishadimi? Yoki Baqiy qabristoniga olib chiqib dafn qilishadimi? Maslahat so'rab Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu oldiga odam yuborishdi. Abu Bakr ularga "Men Nabiy sallallohu alayhi vasallamning biz anbiyolar qayerda vafot qilsak, shu yerga dafn qilinamiz" deganini eshitganman dedi. Shunda payg'ambarimizning xonadoniga bu xabar yetganda Oysha onamizni uyida qabr kavlashlikni harakatini boshlashdi. Chunki payg'ambarimiz Oysha onamiz roziyallohu anhuning uyida vafot topgan edi. Endi qabr qazishda ham yana ikkilanishdi. Qanday qilib kavlaymiz? Muhojirlar chuqurni to'g'ri kavlab, shuni ko'milardi. Ansorlar esa chuqurni kavlab tushirib, yana yon boshiga chuqur qilib lahab qilishar edi. Endi qaysinisi bilan dafn qilamiz payg'ambarimiz? Muhojirlar kavlaganda ham yoki ansorlar kavlaganda. Muhojirlarni mana shu dafn ishlaridagi boshlig'i Abu Ubayda roziyallohu anhu edi. Ansorlarni bu ishda boshlig'i Abu Talha roziyallohu anhu edi. Abbos ibn Abdul Muttolib ikkalasiga ham teng odam yubordi. Yubordida Parvardigor dedi: "Nabiyinga o'zing ixtiyor qilib ber. Ana shu ikkisidan qaysi biri kelsa, o'shular qazigandaqa qazimiz" dedi. Birinchi bo'lib
Abu Talha radıyallahu anhu, ansorlardan bo'lgan kishi keldi. Demek Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e kavlangan kabir lahadi bilan bo'ladigan bo'ldi. Bu iş tunda bo'ldi, kabir kavlash. Nabi sallallahu aleyhi ve sellem'ni yuvib bo'lganlaridan keyin odamlarga janoza o'qishlikka ruxsat berildi. Rasulullohni masjidga olib chiqishmadi. Ana shu turgan joyida avval erkaklar, keyin yosh bolalar, keyin ayollar kelib, to'p-to'p bo'lib kelib janozasini o'qishdi. Janozani o'qib bo'lgandan keyin qabr kavlash boshlandi. Oysha onamiz roziyallohu anha aytadilar, asboblarda ovozidan bildik Rasulullohni dafn qilishayotganini. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni chorshanba kuni dafn qilishdi. Chorshanba tunida kavlandi. So'ng qabr tayyor bo'lganida Ali, Fazl, Husun va Shaqron roziyallohu anhumlar payg'ambarimizni ko'tarib qabrga olib kirishdi. Dafnga payg'ambarimizning qo'riqchisi Mug'ira ibn Shu'ba roziyallohu anhu ham qatnashgan edi. Lahadiga joylab chiqib, ustiga tuproq tortishlikka kirishmoqchi bo'lib turganlarida Mug'ira ibn Shu'ba qo'lidagi uzugini yechdi-da qabrga tashlab oldi. So'ngra to'xtab turinglar, to'xtab turinglar dedi. Men uzugim tushib ketdi, uzugim olib chiqib olaydi. Tushdi-da uzugini olgandan keyin Rasulullohni oxirgi marta qo'llari bilan silab oldi. Va aytdiki keyin Rasulullohga oxirgi marta qo'lini tekkizgan odam men bo'lishimni xohladim dedi. Shunday qilib payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni dafn qilishdi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Oysha onamizning hujrasiga dafn qilindi. Ali roziyallohu anhu uyga qaytib kelganida Fatima va Zahro payg'ambarimizning qizlari qattiq yig'lab o'tirgan edi. Kuyoviga qarab, "Ey Ali," dedi. "Rasulullohning ustiga tuproq totgani qo'linglar qanday bor?" dedi. "Ustiga tuproq totdinglarmi?" dedi. "Qo'linglar qanday bordi Rasulullohga tuproq totgani?" dedi. Lekin o'lim haq. Har bir insonni boshiga keladigan haqiqat. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni vafotidagi musibat bo'lmaydi musulmon odam uchun. U zotning vafoti sababli vahiy to'xtab qoldi. U zot bizga vahiyni ta'lim berardi. Allohni buyruqlarini yetkazib turib. Birodarlar, bir podshodi, rahbardi, bir ulug' inson emas. Allohni buyruqlarini siz bilan bizga ta'lim berar edi. Vahiyni uzilib qolishidan, bizga osmon bilan yer o'rtasidagi aloqani uzilib qolishidan kattaroq musibat bo'lishi mumkinmi? Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga bo'lgan sahobalarning muhabbati faqat bu dafnida yoki vafotida bilinmadi. Balki uzoq yillar o'tdi. Futuhotlar birin-ketin o'lkalarni musulmonlar fath qilishda davom etishdi. Umar ibn Xattob roziyallohu anhu davrida Fors, Rum saltanatlari mag'lub qilindi. Bu bilan Alloh taolo musulmonlarni islomni shavkati yuksalganligini ko'rsatdi. Kufrni va shirkni shavkati singanligi ma'lum bo'ldi. Musulmonlar Shomga qarab yurishdi. Umar ibn Xattob xalifa bo'lib turgan paytida to'rt katta qo'shinni Shomga, Baytul Maqdisga, Quddusni fath qilishga yuborgan edi. Quddus shahri fath bo'ldi. Endi Quddusdagi nasorolar biz shaharni faqatgina xalifaga topshiramiz deb turib olishdi. Shunda Umar ibn Xattob roziyallohu anhu Quddusga o'zi yurib bordi. Quddusga keldi Umar ibn Xattob. Shunda Jo'lon balandligida, ana shu Jo'lon balandligida mana shu bir buyuk musulmon lashkari to'rtta katta amirni boshligida hammasi yig'ildi shu yerga. Bu darhaqiqat islomni g'olib bo'lganligini bir dalil edi. Rum parchalandi. Fors saltanati mag'lub qilindi. Islom g'olib bo'ldi. Xolid ibn Valid amirlardan, Shurohbil ibn Hasana, Amr ibn al-As, Abu Vayda roziyallohu anhu boshliq katta qo'shin yig'ildi. Mana shunday bir ulug' kunda ular Umar ibn Xattobga Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu aytasiz deb majbur qiladi. Shunda "Ey Abu Bakr," dedi. "Agar siz meni Umayyadan sotib olib, o'zingizga qul qilishlik uchun sotib olgan bo'lsangiz, buyuring aytaman." Agar meni Alloh uchun ozod qilgan bo'lsangiz, meni majbur qilmang. Axir ashhadu anna Muhammad rasululloh desam, Rasululloh hujrasidan chiqib kelmasa men qanday sabr qilaman degan edi. Mana bir necha yillar o'tdi, endi biror roziyallohu anhu dan sahobalar
mana shu kunni sharofati bilan ozonat berishligini talab qilishdi. Bilol roziyallohu anhuni Umar chaqirdi va Allohning nomini o'rtaga qo'yib so'rayman, bugun ozonat bering dedi. Bilol roziyallohu anhu rozi bo'ldi. Rasulullohning vafotidan keyin birinchi marta ozonat yapti Bilol. Allohu akbar. Allohu akbar. Allohu akbar. Allohu akbar. Ashhadu an la ilaha illalloh. Ashhadu an la ilaha illalloh. Endi ashhadu anna Muhammadar rasululloh deganda Bilol to'xtab qoldi. Yig'ladi. Yig'ini qattiqligidan Bilol roziyallohu anhu ozonni davom etkizolmay qoldi. Bilol roziyallohu anhu yig'ladi. U kishining yig'isiga qo'shilib hamma yig'ladi. Chunki Rasulullohni eslashdi. U zotni pokiza siyratini, iymonni eslashdi. Jihodini, xulqini eslab yig'lashdi. Fidokorligini, sabrini eslab yig'lashdi. U zotning ulug' sifatlarini eslab barchalar yig'ladi. Chunki Rasululloh sollallohu alayhi vasallam barcha mehnatni, qiyinchilikni, mashaqqatni qilib bo'lib Alloh taolaning huzuriga safarni ixtiyor qilgan. Mana endi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam musulmonlarga bergan bashoratlar birin-ketin sodir bo'lib olishyapti. Rumni yengishdi, Forsni yengishdi, Quddusni, Baytul Maqdisni fath qilishdi. Bilol roziyallohu anhu yig'ini qattiqligidan ozon ayta olmay qoldi. Alloh taolo payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga bo'lgan muhabbatni qalbimizga joylashini so'raymiz. Firdavs jannatlarida bizlarni u zot bilan hamsuhbat qilishini so'raymiz. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning siyrati malollantirmaydi. Bu Rasulullohning siyrati bu hikoya yoki qissa emas, bir eshitib qo'yadigan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning siyrati ibrat, namuna, biz uchun qudva. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarjulloha wal yawmal akhir va zakarallohu katira. Alloh Qur'onda aytadi: "Ey mu'minlar, sizlar uchun Alloh va oxirat kunidan umidvor bo'lgan hamda Allohni ko'p yod qilgan kishilar uchun Allohning payg'ambarida go'zal ibrat namuna." Birodarlar, bizga hech kim ibrat bo'lishlikka yaramaydi. Biz uchun ibrat bo'lgan zot faqat Rasululloh sollallohu alayhi vasallam va u zotning sahobalari. Nabiy sollallohu alayhi vasallamga bo'lgan muhabbat nima? Bu xutba emas, bir hikoya emas, she'r, madh yoki biror-bir mavizam emas, eshitib qo'yadigan. Rasulullohga bo'lgan muhabbat u zotga bo'lgan ergashish. U zotning sunnatini hayotimizda tatbiq qilishlik. Rasulullohga bo'lgan muhabbat nima? Siz bilan bizning iymonimizning sharti. La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wan nas ajma'in. Sizlardan bir kishining iymoni komil bo'lmaydi, toki men unga otasidan ham, bolasidan ham, hattoki hamma odamlardan, hatto o'zini jonidan ko'ra ko'proq yaxshi ko'rmagunicha uni iymoni to'liq bo'lmaydi degan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam. Qul in kuntum tuhibbunalloha fattabi'uni yughdibkumullohu va yaghfir lakum zunubakum wallohu g'afurur rahim. Ey Muhammad, ayting, agar Allohni sevsangiz, menga ergashinglar. Shunda Alloh sizlarni sevadi va gunohlaringizni mag'firat qiladi. Alloh gunohlarni mag'firat qilguvchi bo'lgan zotdir. Alloh subhanahu va taolo siz bilan bizni payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning yo'lida borishimizga, o'ziga yo'liqadigan kunimizgacha u zotning sunnatida turishimizga tavfiq berishini so'rab qolamiz. Mana darsimiz nihoyasiga yetdi. 63 darsda Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning siyratini o'qib o'rgangan bo'ldik. Lekin payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni vasf qilishdan qalam ojiz. U zotni qaddi qomatiyu xulq-atvorlari, fe'llarini sifatlashlikka qalam ojiz. Payg'ambarimiz mana shu buyuk sifatlari bilan hammadan ajralib turadi. Mana shu sifatlarini ta'sirida xalqlar u zotni ulug'lab yaxshi ko'rdi. Odamlar u zotni hurmat ehtirom qildi. Va mana shu hurmat ehtirom borasida dunyodagi hech bir inson payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga barobar bo'la olmaydi. Hech kim bandalardan hech qaysisi boshqa bir bandani musulmonlar o'zini payg'ambarni yaxshi ko'rganchalik yaxshi ko'rgan emas.
uzatın atrafında yaşayıp durgan adamlar uzatını kattık sevişerdi. Uzatka tırnakça zahmet yetken neden göre özlerini, boyunlarını, özürlük yetişini yakış görüşerdi. İnsan balalarının içinden hiç kimge ata etilmegen fazilet, özüge has bulgen kemalat sıfatları Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i özü de cemlendi. Bana kuyuda, dersimizin nihayesi de sahabalar Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in tespit görünüş hakkında nimeler değişken. Bana şunları okuyan bulamız. Ummu Bobit Peygamberimiz hicret kıyanı da bana şu ayağının çadırı tohta genedi yolda. Ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in ayağı kandı sıfatla genedi. Peygamberimiz hakkında Ummu Bobit şunu dediydi. Uzat gayet körken yüzlerinden nur yağılıp duruşu, güzel hulukli, başı ve karnını ne kattalik ve ne kişilik bilen ayrılar buladı. Husundar ve güzel. Köz karacığı hem tüm kara. Kiprikleri uzun, avazları da biraz mayinlik var. Boynu sel yine uzun. Közünün akı tınık ak. Kaşları keman, saçları kapkara. Sükut saklayanı da vıkar. Sözlegeni de ise körkemlik balkıp duradı. Uzaktan karagende gayet gelişken ve körkem, yakından körgende gayet güzel ve yakınlı. Sözleri şirin ve dağına dağına. Sir yapham, kem yapham imez. Sözleri huddu ip getirilgen munçak de. Orta boylu körgen kişi ne pekene ve ne darrazdır ayırlığı aladı. Yanıda hamrahları ham var. Ular uning so'zlariga jim turib quloq solishadi va buyruqlarini bajarishga oshiqishadi. Ular uning amriga muntazir bo'lib, yonidan nari ketishmaydi. U qovoq uyuvchi ham, birovni kamsitish ham emas. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning eng yaqin sahobasi Ali ibn Abi Talib roziyallohu anhu shunday dedi. U zotning bo'ylari o'ta uzun ham, o'ta past ham emas. O'rta bo'yli edilar. Sochlari o'ta jingalak ham, o'ta silliq ham emas. Jingalaklik va silliqlik o'rtasi deydi. Badanlari semiz ham, yuzlari go'shtdor va dumdumaloq ham emas edi. Yuzlari biroz dumaloqlikka moyil, tiniq oq edi. Ko'zlarining qorachig'i tim qora, kipriklari uzun, yelka va bo'g'in suyaklari katta. Ko'kraklaridan qorinlarigacha mayin va ensiz tuk bilan qoplangan. Badanlari jundor emasdi. Oyoq qo'llari zalvorli, yurganda xuddi qiyalikdan tushib kelayotgandek salobat bilan yurardilar. O'girilib qaramoqchi bo'lsalar, butun gavdalari bilan burilar edilar. Ikki kiflari o'rtasida payg'ambarlik muhri bor edi. Uzot oxirgi payg'ambar edilar. Uzot g'oyat qo'li ochiq, nihoyatda jur'atli, o'ta rozgo'y, ahdiga vafodor, xulq-atvori muloyim, o'ta samimiy inson edilar. Maslab ko'rgan kishini haybatlari bosar. Yaqindan tanigan odam esa u kishini yaxshi ko'rib qolar edi. Uzot haqlarida so'zlagan odam men uzotdan avval ham keyin ham u kishiga o'xshagan kishini ko'rmadim der edi. Uzotni ko'rgan, uzot bilan birga yashagan kishilar payg'ambarimizga shunday bir ta'rif berishyapti. Anas ibn Malik roziyallohu anhu. Kichkinaligida Rasulullohning xizmatini qilgan. U kishi aytadi. Rasululloh keng yelkali tiniq rangli edilar. Ranglari juda oq ham, qora ham emas edi. Baro roziyallohu anhu aytadi. Xushqad keng yelkali edilar. Sochlari quloqlarning yumshoqiga yetar edi. Men u zotni qizil hullada, qizil kiyimda ko'rdim. U kishidan ko'ra chiroyliroq insonni aslo ko'rmaganman. Ka'b ibn Malik aytadi. Xursand bo'lsalar yuzlari oyda yorishib ketar edi. Jabr ibn Samura roziyallohu anhu aytadi. Boldirlari biroz ingichka edi. Kulsalar faqat tabassum qilib qo'yardilar. U zotning yuzlariga boqib, ko'zlariga surma tortilgan deb o'ylar edim. Aslida esa surma qo'yilmagan bo'lar edi. Umar ibn Xattob aytadi. U zotning tishlari juda chiroyli edi. Ibn Abbos aytadi. Kurak tishlarining orasi ochiq bo'lib, gapirayotganda, gapirgan paytlarida tishlari orasidan nur taralayotgandek bo'lar edi. Anas roziyallohu anhu aytadi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning kaftlaridan ko'ra muloyimroq bo'lgan na ipek va na boshqa narsani ushlamadim. Va Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning bo'yidan ko'ra xushbo'yroq biron hidni topmadim.
bir oyat aytadi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning hidlaridan yoki bo'ylaridan ko'ra xushbo'yroq na mushk va na ambar va na boshqa biron xushbo'ylik topmadi. Abu Juhayfa aytadi. U zotning qo'llarini olib yuzimga bosdim. Qo'llari qordan da muzdek va mushkdan da xushbo'yroq edi. Jabir ibn Samura roziyallohu anhu o'zini bolalik davrini eslab aytadi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam yuzimni siladilar. Qo'llarida salqinlik va xushbo'ylikni his qildim. Go'yo u zot qo'lini attorning qutisidan chiqargandek edi. Anas roziyallohu anhu aytadi, terlari marjon degidi. Onam Ummu Sulaym aytardi, u ya'ni terlari xushbo'yning xushbo'yi. Jabir roziyallohu anhu aytadi, bir yo'ldan yurib o'tgan bo'lsalar, u zotdan keyin shu yo'lda yurgan odam xushbo'y hidlaridan yoki terlarining xushbo'y hididan u zotning bu yerdan o'tganini bilib olardi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam shunday bir buyuk inson bo'lgan. Aytib o'tganimizdek, bu voizlarning tillari, kotiblarning qalamlari u zotni jasadiy, axloqiy sifatlarini ta'riflashlikka albatta ojiz bo'ladi. Siz bilan biz mana shunday zotga ummat bo'lganimizga Alloh taologa hamd sanatishimiz kerak. Va u zotga ummat bo'lganligimizni isboti o'laroq hayotimizni payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning ko'rsatmasi bilan yashab o'tishimiz kerak bo'ladi. Siz bilan bizga Alloh taoloning tavfiqi bo'lgan bo'lsin. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته